Salom. Qanday? Bugun kecha kelmadilaringiz? Yo'q, bugun. Jasur Tashkentskiy. Toshkentskiy, Yusufotskiy. Jasur Yusufatskiy. Bo'lyaptimi ijodlar? Yo'q, to'xtatib. Bo'lyaptimi? Nima xizmatlaringiz? Anaqa mana shu syomkani menga berasiz. Tashlab berasiz, eslab qoling. Bo'ldi, buni sizga tashlab beraman. Tashlab berasiz. Muzikani konsertga qo'yaman. Qo'shib yuborsangiz ham bo'ladi. Senga alohida bersangiz ham bo'ladi. Hayajonlanma. O'zini Yo'q, bu nazokatga hayajonlanadi. Nigorim Nigorim olib kelolmadim. Yo'q. Nigorim olib kelolmadim Nigorim yo'q. Nigorim olib Mana kelolmadim. shu biletda. Qanday baqirtib yubordi-yu. Yaramas. Nazor, aka. Hozir bir sekund. Konsert qanaqa bo'ldi konsert? Konsertni gapiring, qanaqa bo'ldi? Zo'r bo'ldi. Qaysi biri yo'q? Erik Elson. Hammasi degan. Narsa gapirmoqchiman. Cho'q, anaqa. Shundoq. Gapiraver, Erik gapir. Elton, ma, qaysi biri? Qaysi bir? Chala. Erik. Erik. Erik Elton. Uchinchisiga. Odam. Urushmoq yo'qdi. Bir narsa gapirmoqchiman. Sizga siz otamiz o'zi umrlari uzoq bo'lsin. Loy. Amin. Inshaalloh Amin. jannat taqasida bersin. Amin. Hozir barisini yotibdi. Amin. Tuzalib ketsin. Ishlaring rivojlanmasin. Bola baxtli sog' bo'ling, salomat bo'ling. Inshaalloh jannat taqasida bersin. Jannatda ko'rishlik nasib qilsin. Jannatda ko'rishingni nasib qilsin. Otangizni hajlaga olib, kavani tagidan turib yurishni nasib qilsin. Amin. O'g'il farzandli. O'g'il farzandli bo'lsin. O'g'li yo'liga, yosh o'g'li farzandli bo'lsin. Qiz yo'liga, yosh qiz bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin, tanangiz sog' bo'lsin. Sizga ham yaxshi qiz uchrab. Keyingi menga ham yaxshi jo'radan topsin. Nigor yo'qsiga.